Assalomu alaykum hammaga, xayrli kech. Aynan nima uchun bizni kompaniyada sizga daromad ko'p chiqishini oddiy sodda tilda sizga ko'rsatib bermoqchiman. Biz setchiviklar bilamiz, aynan bizda asosiy daromad qayerdan bo'ladi? Bizni tomirlarimizdan bo'ladi, glubinamizdan. O'sha 3dan boshlab, o'sha 4-pokoleniyadan boshlab glubinadan bizga jирный pul keladi. Agar siz ishlayotgan kompaniyangizda faqat 1, 2, 3 pokoleniyadan olib bu yog'idan olmayotgan bo'lsangiz, bu yog'ida eng asosiy pulingiz qolib ketayotgan hisoblanadi. Chunki aynan bu yog'ida tomir otilish boshlanadi qizlar. Har doim shu narsani bilinglar. Biz setchiviklar bilamizki, glubinada bizda asosiy pul. Mana sizlarga misol keltiraman. O'zimning kompaniyamda. Siz o'zingiz a'zo bo'ldingiz. Tagingizdan o'zingizga 3 ta inson a'zo qildingiz. Xuddi shu 3 ta insonga siz o'zlari ham 3 tadan inson taklif qilishini tushuntirasiz. Shunaqa bo'lib, o'sha pokoleniya rivojlanishni boshlaydi. Bular o'zlarini shaxsiylarini chaqishadi. Ular shaxsiylari o'zlariga yana shaxsiy. Shunaqa bo'lib, sizda o'sha pokoleniya boshlanadi, to o'zingiz tanimaydigan pokoleniyagacha. Oddiy misol sizga mana ketdi. Birinchi pokoleniyangizda kelgan 3 ta inson o'sha aktivligini yoqqani uchun siz 330,750 so'm olyapsiz. Уже ikkinchi pokoleniyangizdan 529,000, maydalarini aytmayman. Uchinchi pokoleniyangizdan 1,587,000, to'rtinchi pokoleniyangizdan 4,167,000. Ko'ryapsizmi, asosiy pullar qayerga ketyapti? Beshinchi pokoleniyangizdan 10 million, 6-7 dalish qilganim yo'q. Men просто 5 ta pokoleniyagacha sizlarga ko'rsatmoqchi bo'ldimki, aynan jирный pullar bu bizni glubinamizdan chiqadigan pul. Nima uchun bizni kompaniyada pul ko'p? Aynan glubiningizdan pul chiqadi va foizlari ham juda ham katta. Birinchiligingiz uchun, shaxsiylaringiz uchun siz 15% olasiz. Shaxsiylari uchun 8% olasiz. Ularning shaxsiylari uchun ham siz 8% olasiz. Ulardan keyingilari uchun ham 7% olasiz. Ulardan keyingi, ya'ni o'sha 5-pokoleniyangiz uchun ham 6%. Dalishi 6-pokoleniyangiz uchun 6%. 7-pokoleniyangiz uchun 5% ketaveradi. Hozir sxemasini ham o'sha pokoleniyanikini sizga tashlab qo'yaman. Вот nima uchun Eva produktda pul, daromad katta. Qo'limga ahamiyat bermaysizlar, zilyonka to'kilib ketgan. Bunaqa kompaniyada siz pulli tagida qolishingiz aniq, qizlar. Mana sizlarga nima uchun Eva produktda pul ko'p. Aynan glubinadan bizda katta summa chiqadi, chunki foizlarimiz katta birinchidan va glubinamiz beskonечностьgacha ochiq, qizlar. O'zingiz tanigan, tanimagan insoningizdan polностью daromad olasiz.